Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, mujozlarimiz. Bizni anchadan beri kuzatib borayotgan obunachilar bilishadiki, biz har yili Ramazon oyiga yaqin Ramazon tuhfasi chegirmamizni e'lon qilamiz. Bu yil ham mujozlarimizning iltimosiga binoan shu Ramazon tuhfasini Ramazon oyidagina emas, balki bundan boshlab yangi Ramazon aksiyasini Ramazon chegirmasini e'lon qilamiz. Ramazon tuhfasi chegirmasini. Bunda avtomobillar narxlari ham yaxshigina tushadi. Bundan tashqari yillik istamamizni ham juda minimal tarzda qo'yib chegirmalar qilib beramiz. Va deyarli har bir mashinani boshlanish to'lovsiz xarid qilish imkoningiz bo'ladi. Nima sababdan biz ayniqsa Ramazonda va hayit bayramlarida chegirmalaymiz. Sababi odamlar shu bayramlarni, musulmonlarni shu bayramlarni shukuhini his qilsin. Mana ko'p kompaniyalar yangi yilga yoki boshqa bayramlarga chegirmalar e'lon qiladi. Zaynan shu Ramazon hayit bayramlariga chegirma beramiz. Musulmonlarga bayram bo'lsin. Ko'pchilik ishlab chiqaruvchilar yoki ko'p korxonalar bilamiz. Hayitda, Ramazonda qaytangi narxlarni oshirishga harakat qilishadi. Biz shu stereotipni ham buzish maqsadimiz. Biz narxlarni tushiramiz. Shu bugundan boshlab hayit, Ramazon hayitini to 3-chi kunigacha shu aksiyamiz, shu chegirmamiz amalda bo'ladi. Shoshilinglar, chegirmadagi avtomobillarni soni chegaralangan bo'ladi. Ulgurgan olib qoldi. Kirayotgan Ramazon oyi bundan keyingi kiradigan hayit bayramlari barchamizga muborak bo'lsin, barchamizga qutlu bo'lsin, barchamizga barakotli bo'lsin. Shu Ramazonda qilgan amallarimiz savobi oxiratimizga zaxira bo'lsin.